Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Bugun juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Hamma shoqda pensiya bo'lmaydi degan gaplar nimani anglatadi? Pensiya jamg'armasi izohi aslida nimaga qaratilgan? Kimlar xavotir olishi kerak? Kimlar esa vahimaga tushmasligi kerak? Bu ma'lumot har bir oilaga tegishli. Ota-onangizga, o'zingizga, farzandlaringizning kelajakdagi pensiyasiga ham aloqasi bor. Videoni hoziroq like bosib qo'ying. Kanalga obuna bo'ling. Chunki bunday huquqiy va moliyaviy masalalarda birgina hatto hujjat odamni yillab sarson qilishi mumkin. Avvalo eng katta savolga javob beraman. Endi hammaga pensiya berilmaydimi? Yo'q, bunday emas. Pensiya tizimi bekor bo'layotgani yo'q. Lekin muammo shundaki, pensiya tayinlashda talab qilinadigan mehnat staji, ish haqi, sug'urta badallari, elektron ma'lumotlar va hujjatlar to'liq bo'lmasa, odam pensiya yoshiga yetganida men ishlaganman-ku deb tursa ham, tizimda isbot topilmasa pensiya tayinlash kechikishi. Miqdori kamayishi yoki ayrim holatda umuman yoshga doir pensiya o'rniga boshqa turdagi nafaqa masalasi ko'rilishi mumkin. Mana shuning uchun bugungi mavzu shov-shuvli ko'rinadi. Gap pensiyaning yo'q bo'lishida emas. Gap har bir fuqaroning pensiya huquqi hujjat va elektron bazada to'g'ri aks etishida. Oldin qanday edi? Avvallari odamlar ko'pincha mehnat daftarchasiga suyanardi. Korxonada ishga kirgan, buxgalteriya ish haqi yozgan. Kadrlar bo'limi muhr bosgan, mehnat daftarchasida yozuv bo'lsa, ko'pchilik bo'ldi, stajim bor deb o'ylardi. Pensiya yoshiga yetganda ariza berilardi, hujjatlar ko'tarib borilardi, arxivdan ma'lumotnoma olinardi. Keyin pensiya jamg'armasi hisob-kitob qilardi. Bu jarayon ko'p hollarda qog'ozga bog'liq edi. Muhr bor, imzo bor, buyruq raqami bor, ish haqi haqida ma'lumotnoma bor. Hozir nima o'zgardi? Hozir davlat xizmatlari, soliq organlari, mehnat organlari pensiya tizimi bosqichma-bosqich elektronlashyapti. Endi faqat men ishlaganman deyishning o'zi yetmaydi. Ish beruvchi sizni rasmiy ro'yxatdan o'tkazganmi? Mehnat shartnomangiz elektron tizimda aks etganmi? Ish haqingizdan soliq va tegishli to'lovlar ko'ringanmi? Stajga kiradigan davrlar tasdiqlanganmi? Mana shular juda muhim. Agar odam yillar davomida norasmiy ishlagan bo'lsa, masalan, ustachilik qilgan, savdoda yurgan, fermerda mavsumiy ishlagan, qurilishda naqd pulga ishlagan, lekin hech qayerda rasmiy qayd etilmagan bo'lsa, keyin pensiya yoshida men 20 yil ishlaganman deyishi huquqiy jihatdan isbotlanmasligi mumkin. Bu yerda ko'pchilik tushunmaydigan bir nozik masala bor. Pensiya odamning yoshi yetgani uchungina avtomatik katta miqdorda beriladigan pul emas. Yoshga doir pensiya uchun qonunda belgilangan yosh, belgilangan staj va hisob-kitobga olinadigan ish haqi ma'lumotlari kerak bo'ladi. Odatda erkaklar uchun 6 yosh, ayollar uchun 55 yosh atrofida pensiya yoshi qo'llanadi. To'liq pensiya miqdorini hisoblashda erkaklarda uzoqroq, ayollarda biroz kamroq talab qilinadigan umumiy mehnat staji muhim bo'ladi. Kamida zarur bo'lgan staj bo'lmasa, yoshga doir pensiya masalasi boshqacha ko'riladi. Aniq vaziyatingizni esa yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limi yoki davlat xizmatlari orqali tekshirtirish kerak. Chunki har bir odamning ish tarixi alohida. Endi kimlar xavotir olishi kerak? Birinchi navbatda umrining katta qismi norasmiy ishlaganlar. Masalan, bir aka 1990-yildan 2020 yilgacha qurilishda ishlagan. Har kuni ishga chiqqan, uylar qurgan, ustachilik qilgan, yaxshi daromad ham topgan. Lekin u hech qachon rasmiy mehnat shartnomasi tuzmagan, korxona nomida ishlamagan, yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tmagan, soliq to'lamagan. Bugun u men 22 yil ishladim desa, hayotiy jihatdan to'g'ri. Lekin pensiya hisobida bu yillar to'liq staj bo'lib kirmasligi mumkin. Chunki tizim qayerda ishladingiz, kim ish beruvchi, buyruq qani, badal qani, ma'lumot qani deb so'raydi. Ikkinchi guruh chet elda ishlaganlar masalan. Opamiz 12 yil Rossiya, Qozog'iston yoki boshqa davlatlarda ishlagan bo'lishi mumkin. Agar u yerda rasmiy ishlagan, mehnat shartnomasi bo'lgan, tegishli hujjatlari saqlangan, davlatlararo kelishuvlar bo'yicha tasdiqlash imkoniyati bo'lsa, bu davrlarni ko'rib chiqish mumkin. Lekin agar patent oldim, ishladim, lekin hujjatlarim yo'q, ish beruvchi bilan shartnoma yo'q bo'lsa, keyinchalik isbotlash qiyinlashadi. Chet elda ishlagan odamlar albatta pasportdagi kirish-chiqish muhrlari yetarli deb o'ylamasin. Kirib chiqish ishlaganingizni emas, faqat chegaradan o'tganingizni ko'rsatadi. Pensiya uchun aynan mehnat faoliyati, ish haqi va sug'urta to'lovlari muhim. Uchinchi guruh ish joyi yopilib ketgan, arxivi yo'qolgan yoki hujjatlari tartibsiz bo'lganlar. Masalan, 1990 yillarda kichik kooperativda ishlagan odam bor.
mehnat daftarchasida yozuv bor, lekin korxona allaqachon tugatilgan, arxivga hujjatlar topshirilmagan, ish haqi ma'lumotnomasi topilmaydi. Bunday holatda pensiya tayinlashda qo'shimcha tekshiruvlar, arxiv so'rovlari, sud orqali faktni aniqlash kabi jarayonlar kerak bo'lishi mumkin. Demak, mehnat daftarcham bor degan gap ham har doim 100% muammoni yopmaydi. Undagi yozuvlar to'g'ri, muhrlar aniq, buyruq raqamlari mos va arxiv ma'lumotlari bilan tasdiqlanishi kerak. 4-guruh ayollar, ayniqsa bola parvarishi, uy ishlari, mavsumiy mehnat sabab stajida uzilish bo'lganlar. Ayol kishi 20 yil uyda farzand tarbiyalagan bo'lishi mumkin. Bu jamiyat uchun juda katta mehnat. Lekin pensiya hisobida qaysi davrlar stajga kiritilishi, qaysi davrlar kiritilmasligi qonun bilan belgilanadi. Bola parvarishi bilan bog'liq ayrim davrlar hisobga olinishi mumkin. Lekin buning ham chegarasi, hujjati va tartibi bor. Masalan, farzand tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh yoki familiya o'zgarishi haqidagi hujjatlar. Ishga chiqish va ta'til buyruqlari kerak bo'lishi mumkin. Ko'p ayollar aynan familiya o'zgargani uchun hujjatlarda muammo ko'radi. Mehnat daftarchasida qizlik familiyasi, pasportda erining familiyasi, arxivda esa boshqa yozuv. Bunday mayda ko'ringan farqlar pensiya jarayonini sekinlashtiradi. Endi kimlar vahimaga tushmasligi kerak? Agar siz rasmiy ishlayotgan bo'lsangiz, mehnat shartnomangiz bor bo'lsa, ish haqingiz qonuniy o'tayotgan bo'lsa, soliq va boshqa majburiy to'lovlar aks etayotgan bo'lsa, elektron mehnat daftarchasida ma'lumotlaringiz ko'rinayotgan bo'lsa, siz uchun asosiy xavf kamroq. Lekin bu umuman tekshirmasam ham bo'ladi degani emas. Men har doim maslahat beraman. Yiliga hech bo'lmasa bir marta o'z mehnat tarixingizni tekshirib qo'ying. Bugun xatoni topish oson. 10 yildan keyin korxona yopilganda topish qiyin. Keling, aniq misol qilaylik. Birinchi misol. Dilshod aka 60 yoshga kirdi. U Wimbigil zavodda rasmiy ishlagan. 8 yil xususiy firmada ishlagan. Lekin xususiy firma uni faqat og'zaki ishga olgan. Pulni naqd beraman degan. Natijada tizimda Wimbigil staj ko'rinadi, taklif esa yo'q. Dilshod aka, men jami 23 yil ishladim dedi. Ammo hujjatda 25 yil. Bu holatda pensiya miqdori kutilgandan past chiqishi yoki qo'shimcha hujjat talab qilinishi mumkin. Agar u xususiy firmadan buyruq, shartnoma, ish haqi vedomosida soliq to'lovlari bo'yicha dalil topa olsa, vaziyat o'zgaradi. Topolmasa, og'zaki guvohlik har doim ham yetarli bo'lmaydi. Ikkinchi misol, Mohira opa 55 yoshga yetdi. U 10 yil maktabda ishlagan, keyin 3 farzand tarbiyalagan. Keyin 7 yil do'konda sotuvchi bo'lgan. Maktab davri hujjat bilan tasdiqlangan. Farzandlar tug'ilganlik guvohnomalari bor. Lekin do'kondagi 7 yil rasmiylashtirilmagan. Natijada u pensiya hisobida o'zi kutgan 17 yilni emas, faqat tasdiqlangan davrlarni ko'rishi mumkin. Agar do'kon egasi yakka tartibdagi tadbirkor bo'lgan va uni rasmiy ishchi sifatida ko'rsatmagan bo'lsa, bu davrni kiritish qiyin bo'ladi. Shuning uchun men ayollarga alohida aytaman. Oylikni naqd berishsa ham, mehnat shartnomam bormi, tizimga kiritilganmanmi deb so'rang. Bu uyat emas, bu sizning kelajakdagi pulingiz. Uchinchi misol, Jamshid 35 yoshda hozir pensiyaga hali vaqt bor deydi. U taksida ishlaydi. Ba'zan ustachilik qiladi, daromadi yaxshi. Lekin rasmiy faoliyati yo'q. U bugun oyga yaxshi pul topishi mumkin, ammo kelajakdagi pensiya huquqi bo'yicha bo'shliq paydo bo'lyapti. Agar u o'zini o'zband qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tish, yakka tartibdagi tadbirkor bo'lish yoki rasmiy mehnat shartnomasi asosida ishlash imkoniyatlarini ko'rib chiqsa, bu kelajakda foyda beradi. Pensiya faqat keksa odamlarning mavzusi emas. 25-30 yoshdagilar uchun ham bugun boshlanadigan masala. Endi istisnolar va ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchidan, har bir ishlagan davr avtomatik stajga kirmaydi. Stajga kiritish uchun qonunda belgilangan shartlar bo'lishi kerak. Masalan, o'qish davri, harbiy xizmat, bola parvarishi, nogironligi bo'lgan shaxsni parvarish qilish, ishsizlik nafaqasi olingan davr kabi masalalar alohida tartib bilan ko'rib chiqiladi. Bularning hammasi bir xil emas. Kimdir qo'shnimning o'qigan yillari kirdi, nega meniki kirmaydi deb so'rashi mumkin. Javob shundaki, davr, qonun tahriri, o'qish shakli, hujjat va boshqa shartlar farq qiladi. Ikkinchidan, ish haqi miqdori ham muhim. Pensiya nafaqat necha yil ishlaganingizga, balki qaysi davrlardagi daromadlaringiz qanday tasdiqlanganiga ham bog'liq. Ayrim odamlar rasmiy oyligi eng kam ish haqi atrofida ko'rsatilgan, qolganini konvertda olgan. Bugun bu g'ulay tuyulgan, soliq ham, qo'lga ko'proq pul. Lekin pensiya hisobida rasmiy ko'rsatilgan ish haqi asos bo'ladi. Masalan,
odam 10 yil davomida aslida 5 million so'm olgan, lekin hujjatda 1 million ko'rsatilgan bo'lsa, kelajakdagi pensiya hisobida 5 million emas, hujjatdagi summa ko'rinadi. Shuning uchun rasmiy oylik past, qolganini naqd beramiz degan ish beruvchi bugun sizga yaxshi ko'ringani bilan ertaga pensiyangizga zarar yetkazishi mumkin. Uchinchidan, hujjatlaridagi bitta harf ham muammo chiqaradi. İsmingiz Muhammad Ali bo'lsa, bir joyda Muhammad Ali, boshqa joyda Muhammad Ali deb yozilgan bo'lsa, tug'ilgan sana bir hujjatda 12 may, boshqasida 20 may bo'lsa, arxiv ma'lumotda otangizning ismi xato bo'lsa, bularni tuzatish talab qilinadi. Odamlar ko'pincha hamma biladi-ku bu menman deydi. Lekin davlat organi hamma biladi bilan emas, hujjat bilan ishlaydi. Shuning uchun pasport, ID karta, tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, mehnat daftarchasi, diplom, harbiy bilet, arxiv ma'lumotnomalaridagi ism, familiya mosligini oldindan tekshiring. 4-dan, pensiya tayinlash uchun oxirgi kunda yugurish eng katta xato. Ko'p odam pensiya yoshiga bir oy qolganda hujjat yig'ishni boshlaydi. Keyin arxivga so'rov ketadi. Javob 15-30 kunda keladi. Ba'zan topilmaydi. Qayta so'rov qilinadi. Sudga murojaat kerak bo'ladi. Natijada odam asabiylashadi. Nega menga pensiya bermayapti? Aslida muammo tizim bermayotganda emas, hujjatlar tayyor emasligida bo'lishi mumkin. Men tavsiya qilaman. Pensiya yoshiga kamida 22 yil qolganda o'z stajingizni tekshirtiring. Agar katta muammo bo'lsa, hatto 3-5 yil oldin ham boshlash zarar qilmaydi. Endi amaliy qadamlar. Birinchi qadam o'z mehnat tarixingizni tekshiring. Buning uchun yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga borishingiz, davlat xizmatlari markaziga murojaat qilishingiz yoki mavjud elektron xizmatlar orqali ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Siz mening pensiya stajim bo'yicha dastlabki ma'lumotlarni tekshirib berishingizni so'rayman deb murojaat qiling. Agar elektron mehnat daftarchasi yoki ish faoliyati bo'yicha ma'lumotlarda bo'shliq bo'lsa, qaysi yillar ko'rinmayotganini yozib oling. Ikkinchi qadam, barcha hujjatlarni bitta papkaga yig'ing. Kerak bo'lishi mumkin bo'lgan hujjatlar: pasport yoki ID karta, mehnat daftarchasi, harbiy bilet, diplom, nikoh guvohnomasi. Familiya o'zgargan bo'lsa, tasdiqlovchi hujjatlar, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, ish joylaridan buyruq nusxalari, ish haqi ma'lumotnomalari, arxiv ma'lumotnomalari. Chet elda ishlagan bo'lsangiz shartnomalar va rasmiy tasdiqlar. Hujjatlarning nusxasini ham, aslini ham saqlang. Telefoningizga suratga olib qo'yish ham foydali, lekin rasm asl hujjat o'rnini har doim bosmaydi. 3-qadam, ko'rinmayotgan ish davrlarini aniqlang. Masalan, 2003-2008 yillarida Baraka Savdo Chejida ishlagan bo'lsangiz, lekin tizimda yo'q bo'lsa, o'sha korxona hozir bormi? Rahbari kim? Hujjatlari arxivga topshirilganmi? Soliq organlarida ma'lumot bormi? Shularni tekshiring. Korxona tugatilgan bo'lsa, tuman yoki shahar arxiviga so'rov beriladi. So'rovda aniq yozing, qaysi yillarda, qaysi lavozimda, qaysi tashkilotda ishlaganingiz, tug'ilgan sanangiz, o'sha davrdagi familiyangiz. Men ishlaganman, topib beringlar deb umumiy yozilsa, javob ham cho'ziladi. 4-qadam, ish beruvchingizdan rasmiylikni talab qiling. Hozir ishlayotgan bo'lsangiz, meni rasmiylashtirdingizmi? Elektron mehnat shartnomasi bormi? Ish haqim to'liq ko'rsatilganmi deb so'rang. Agar ish beruvchi kerak emas, keyin qilamiz desa, bilingki, zarar birinchi navbatda sizga. Rasmiy ishlash faqat pensiya uchun emas, kasallik varaqasi, mehnat ta'tili, kompensatsiya, ishdan bo'shashdagi huquqlar, kredit olishdagi daromad tasdig'i uchun ham kerak. 5-qadam, agar rad javobi olsangiz, og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Sizga qanday hujjat yetishmayotgani, qaysi davr hisobga olinmagani, nima sababdan pensiya tayinlash yoki qayta hisoblashda muammo chiqqan haqida yozma tushuntirish so'rang. Yozma javob bo'lsa, keyingi bosqichda yuqori turuvchi organga murojaat qilish. Arxivdan qayta ma'lumot olish yoki sud orqali mehnat faoliyati faktini aniqlash imkoniyati aniqroq bo'ladi. Og'zaki bo'lmaydigan gap bilan uyga qaytib ketmang. 6-qadam, pensiya miqdorini tushunishga harakat qiling. Ko'pchilik faqat falonchi million oladi, men nega kam olaman deb so'rashtiradi. Lekin har bir odamning staji, ish haqi, imtiyozli davrlari, nogironlik holati, parvarishdagi shaxslar, mukofot yoki ustamalar bo'yicha hujjatlar turlicha. Bir xil yoshdagi ikki odamning pensiyasi bir xil chiqmasligi tabiiy. Shuning uchun hissiyot bilan emas, hisob-kitob bilan yondashing. Pensiya jamg'armasidan hisob-kitob qanday shakllangani bo'yicha tushuntirish so'rashingiz mumkin. Yana bir muhim masala.
pensiya jamg'armasi izohi degan xabarlarni ko'rganda ijtimoiy tarmoqlardagi vahimali sarlavhalarga aldanmang. Ba'zi sahifalar endi pensiya bo'lmaydi, hamma pulsiz qoladi, yangi qaror chiqdi deb odamlarni qo'rqitadi. Aslida rasmiy izohda ko'pincha shunday ma'no bo'ladi. Pensiya tayinlash uchun qonuniy talablar bor. Staj va hujjatlar bo'lmasa, pensiya avtomatik tayinlanmaydi. Fuqarolar o'z ma'lumotlarini oldindan tekshirsin. Demak, vazifa qo'rqish emas, tayyorlanish. Men ekspert sifatida sizga eng muhim xulosani aytaman. Kelajakdagi pensiyangiz bugungi rasmiy mehnatingizdan boshlanadi. Agar siz bugun norasmiy ishsangiz, mayli hozir pul tushyapti deb o'ylasangiz, 20 yil keyin buning oqibati chiqadi. Agar siz ota-onangiz pensiyaga chiqish arafasida bo'lsa, ularning hujjatlarini hozirdan tekshiring. Agar onangizning familiyasi o'zgargan bo'lsa, dalil hujjatlarini tayyorlang. Agar otangiz eski korxonada ishlagan bo'lsa, arxiv ma'lumotlarini oldindan oling. Agar o'zingiz chet elda ishlayotgan bo'lsangiz, shartnoma, ruxsatnoma, to'lov va ish joyi hujjatlarini saqlang. Bugungi mavzuning mohiyati shuki, pensiya tizimi bor, lekin pensiya huquqi hujjat bilan tasdiqlanadi. Men ishlaganman degan gap hayotda haqiqat bo'lishi mumkin, ammo davlat hisobida dalil bo'lmasa, muammo paydo bo'ladi. Shuning uchun hamma shok bo'lishi kerak emas. Hamma hushyor bo'lishi kerak. Hujjatni bugun tartibga keltirgan odam ertaga eshikma-eshik yugurmaydi. Rasmiy ishlagan, ma'lumotlarini tekshirgan, hujjatlarini saqlagan odamning xavfi ancha kam bo'ladi. Agar sizda ham pensiya staji, ish haqi ma'lumotnomasi, mehnat daftarchasi, arxiv yoki chet elda ishlagan davr bo'yicha savol bo'lsa, kommentariyada vaziyatingizni yozing. Yoshingiz, taxminiy stajingiz, qaysi yillar ko'rinmayotgani va qaysi hujjatlar borligini ayting. Men keyingi videolarda eng ko'p uchraydigan holatlarni alohida tushuntirib beraman. Videoga like bosing, yaqinlaringizga yuboring, kanalga obuna bo'ling. Chunki pensiya masalasida bir kunlik e'tibor kelajakda yillik sarsonlikning oldini olishi mumkin.